Assalamu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Shu men tuman madaniyatida shu ashula to'g'rak rahbar. Anvarbek Matmurov. Anvarbekka mikrofonni olasiz, qaraman mikrofonni. Hozir kichkina tushuntirib beraman. Rostdanmi, aktyor uchun rol o'ynash, spektakllarda o'ynash katta bir baxt. Yanada boshqa bir talantli rejissyorlarni qo'lida ishlash undan ham katta baxt deb bilaman. Men ham o'zimni baxtiyor hisoblaymanki, bir necha yil oldin Bahodir aka Yuldosh meni o'zlarini teatrga chaqirib rol berdilar. Rahmatli, hamma bilasizlar Bahodir aka Yuldoshovni. Didor teatr studiyasining rejissyori edi. Rahmatli, jonlar jannatda bo'lsin. O'sha odam meni taklif qilgandi. Hozir ochiq tushuntirib beraman. Zahiriddin Muhammad Bobur to'g'risida spektakl qo'ygan edik. Pirimqul Qodirovni Yulduzli tunlar asarini hammamiz bilamiz, shundaymi? Haliga Shalvaniyxon degan bitta xon bo'lgan tarixda u barcha yurtlarni bosib olgan. Hamma biladi, tarixdan Bobur Mirzoni ham vatanidan haydab chiqargan, shundaymi? Hozir men shoshilib endi sizlarni vaqtingizni olmaydi deb tez-tez gapiryapman. Hozir siz sahnaga chiqing, sahnaga chiqing. Xo'p. Zahiriddin Muhammad Bobur Toshkent xoni Mahmudxonni oldiga keladi. Ustoz ha bu o'zi. Bir uyda turamiz. Shayboniyxon hamma yurtni bosib olyapti. Keling, birgalikda unga qarshi chiqaylik deydi. Toshkent xon Mahmudxon aytadiki, yo'q deydi, elchi jo'natdiman dedi. U bizlarga tegmaydi dedi. Oldin Xorazonni oladi, keyin Eronni egallab olmoqchi. Bizlarga tegmaydi dedi. Yo'q dedi, yalinadi, yolvoradi Bobur. Keyin u yo'q degandan keyin Bobur Mirzo xafa bo'lib chiqib ketadi. O'shanda shu hozir kichkina sahna qilamiz. Siz Shayboniyxon rolida bo'lasiz. Qarsaklaringiz. Men Toshkent xoni Mahmudxon rolida. Hozir endi buni siz repetitsiya jarayoni deb tushunsangiz ham bo'ladi. Xo'pmi? Yoki O'zbekiston davlat yoshlar teatri aktyori tarafidan master class desangiz ham bo'ladi. O'tiring, o'tiring. Egzata. Kechirasizlar, tayyorlab. Yaman mı?
Konsert dostlarımız da